Assalomu alaykum hurmatli gadjet sinovandalari. Siz bilan har doimgidek Turayev Akmaljon va Akmal Uz jamoasi. Bugungi dasturimizni biz Samsung Galaxy S21 FE to'ro boshida sal tushunmadim. FE nima degani? FE bu Fan Edition degani ekan. Hozir to'liqroq o'rganib chiqdim. Endi mutlaqo chiqmasligi mumkin ekan. Bunga asosiy sabablardan biri Samsung Galaxy Z Flip 3 telefoni juda ham talab ko'p bo'layotgan ekan. Shuni hisobda konveyerda umuman bo'sh joy qolmayapti ekan. Avgustda bo'lgan prezentatsiyada namoyish qilish kerak edi Fan Edition'da. Bu ma'lumot uchun aytib o'taman, byudjetli versiyasi S21larda qisqartirilgan. Qanaqadir joyi kamerasi ozroq kuchsiz bo'ladi yoki bo'lsa qanaqadir kesilgan varianti. Xullas shu. Shunisi bilan farq qiladi Fan Edition, Fanat Editionlarga. Endigi oktyabrda bo'ladigan release esa o'rtasida bo'lishi kerak edi. Bunda ham yuznokoreyskiy SMI, sredstva massaviy informatsiya aytishyaptiki, endi umuman chiqarishmaydi. Nima uchun? Chunki Z Flip 3 ga talab juda ham katta va Snapdragon 888 chipida ishlab chiqarishyapti va bu chiplarda hozir bozorda tanqislik bor, bilamiz Snapdragonda. Shuning hisobiga shunchaki biz fanatlar bilan ishimiz yo'q, bizga savdo qayerda yaxshi bo'lsa, o'sha joyga ketamiz deb turib, endi Z Flip 3 ni olishadi. Umuman chiqarishmasdan. Ha, aniq. Keyingisiga ketdik. Endigi xabarimiz esa iPhone haqida. Hali to'g'risi keyingi vipsklarimizda, keyingi dasturlarimizda iPhone haqida to'xtamaydi xabarlar. Nima uchun deysizmi? Chunki iPhone'ni men aytgandim, Steve Jobs'dan keyin bular ancha o'zidan ketgan, ancha ko'p xatoliklarga yo'l qo'yapti deb turib. Mana bu yilgi eng katta xatosi esa ustidagi standartni klyonkadan tashqari ular kichkinagina naklaykachalarni ishlatishyapti. Unda yulib tashlaysiz, bo'ldi, tamom. Tipa plomba deyishgan edi. Lekin to'g'risini aytsam, bu plomba tamom uxladi. Bu iPhone'ning katta xatosi bo'ldi. Hamma tan olish kerak. O'tgan yili u plyonkada chiqarilgan. Uni podelka qilish sal qiyinroq, u maxsus yumshoq, qanaqadir boshqacha plyonka edi. Bu yilgisi esa mana bunday so'rib tashlaysiz plomba. Xitoydagi chaqqonlar, epchillar videolari ham chiqib ketdi. Ular bemalol haligi plombalarni ochib tashlab, yana yangi plomba qo'yib, xullas nima demoqchi bo'lganimni tushundingiz. iPhone fanatlari haqida qayg'urishni o'rniga ular ekologiya haqida qayg'urishdi. Endi iPhone fanatlari, to'g'risini aytsam, har bir iPhone'ni olishdan oldin ancha qayg'urishadi. Bu telefonlar oldin ishlatilmaganmi yoki ochib restavratsiya qilinmaganmi, qaysidir zapchasti almashtirilmaganmi, xullas shunga o'xshagan narsalar, bilasiz. Agar yodingizda bo'lsa, o'tgan safargi dasturimizda biz iPhone'da Cinematic Mode degani bilan ikkita klip tushirilgandi va bizni o'zbek klip makerlarimiz qani iPhone 13'da tezroq klip tushirishsin degandik. Va gapimni orasida qorong'ida tushirganda qandaydir artefaktlar paydo bo'lyapti deyilgandi. Xullas davom ettiramiz. Mana xitoyliklarning Vibe degan ijtimoiy tarmoqida mulohazalarga o'rin topyapti bir shkala, to'g'rirog'i problemasi. Bu bo'lsa, rasm tushirgan vaqtingizda rasmda to'rt burchak artefaktlar paydo bo'lyapti. Juda ham g'alati. Haligacha aniqsa olmayapti, bu programnimi yoki bo'lmasa apparatni o'zidagi muammomi. Xullas, to'g'risini aytsam, haligi kliplar ham sotib olingan kliplarligi aniq endi muayyan bo'ldi, chunki o'sha kliplarda ham shu muammo bo'lishi kerak edi. Xullas, reklama qilgan, PR qilgan, nima demoqchi bo'lganim tushundingiz? iPhone yildan yilga bunaqa ko'p xatolari chiqadigan bo'lsa, iPhone birinchi o'rindagi reytingini albatta tushirib yuboradi. Siz nima deb o'ylaysiz? O'z fikringizni kommentda.
iPhone 13'ni xarid qilishda katta defitsit kuzatiladi. Bilasizmi nima uchun? Chunki Xitoyda ishlab chiqarish katta bo'lganligi uchun elektroenergiyada defitsit paydo bo'ldi. Ularda o'chib-yonib, tunlari o'chyapti. Xullas, xuddi o'zimizdikidek. Endi ular xitoyliklar bunga jaloba qilib chiqishgan. Endi Xitoy davlati bunga qarshi qandaydir chora ko'rish kerak edi. Shuning uchun ular katta ishlab chiqaradigan zavod gigantlarini kechasi yoki bo'lmasam aytaylik kunduz kuni qanchadir vaqtda limitirovat qilib qisqartirib qo'yish haqida xabarni berdi. Bu haqidagi choralar aniq kuchga kirishi faqat mana bozor kundan bo'ladi. To'y nima demoqchi bo'lganimni tushundingiz. Endi ular tokni limitirovat qilgandan keyin ishlab chiqarish ularda 24 soat soatdan 12 soatga qisqaradi va mana iPhone endi sotishni boshlaganda Xitoyda esa buni imkoniyati bo'lmaydi chunki 12 soat ishlashadi. Nima demoqchi bo'lganimni tushundingiz? 13-chi versiyasidan keyingi versiyasi 14-chi versiyasi ancha omadli kelsin deb iPhone'ga omad tilab qolamiz. Keyingi xabarlarimizga ketdik. Endigi xabarimiz ham to'g'ri topdingiz. To'g'ridan to'g'ri qaynoqqina Xitoydan keldi. Kechagi bo'lgan prezentatsiyada Xiaomi Civi deb turib telefonni taqdim qilishdi. To'g'risi tushunmadim. Ular to bir brendni olib tashlashadi. Mini olib tashlashganda agar yodingizda bo'lsa, bo'ldi endi biz faqat Xiaomi deb chiqaramiz deb turib, Redmi bor edi, молодёжный. Civi ham молодёжный ekan, faqat yoshlarga qaratilgan. Yoshlarni ham qizlariga bu to'g'ridan to'g'ri katta marketingi xot. Endi yosh bir kontingentdagi qizlarimiz aytaylik 18 yoshdan 25-30 yoshdagi qizlarimiz to'g'ridan to'g'ri deb turib yugurib borib telefonlarni xarid qilishni boshlashadi. Nima uchun? Chunki bu ataylab qizlar uchun chiqarilgan. Ha, qizlar uchun ishlab chiqarilgan, anchagina qulay, indichka, ekranning diagonali 698, temir ramkachasi Edge'dan qolgani 2 mm tashkil qiladi. Uncha ham qalin emas. Edge formatdagi OLED ekran, HDR, Dolby 10+, qanaqadir. Xullas, ekranga katta urg'u berishgan. 120 Hz'lik. Xullas shunday. Kameraga katta urg'u berishgan. Old kamerasi endi 32 megapiksel sun'iy intellekt bor. Xunuk qiz bo'lsangiz ham shuni qarab turib surat tushirasiz, sizni juda ham chiroyli qilib qo'yadi. Nima demoqchi bo'lganim tushundingiz? 32 megapiksel yaqinda o'tgan safargi dasturimizda Huawei Nova 9 va Nova 9 Pro telefonlarda shunday qo'yilgan edi va bunda ham xuddi o'shanga o'xshab turib Snapdragon 778G protsessori qo'yilgan. Xotiralari ham xuddi shunday 8 ga 128 talik, 12 ga 256 talik. Pullari ham xuddi shunday $400 dan $450 gacha sal arzonroq. Ular nima qilsa, bular ham xuddi shunday qilyapti. Mana nazdimda. Qaytamiz xarakteristikalarga. Shunday nafis, indichka qizlar uchun ishlab chiqarilgan telefonda batareykasi 4,5 mAh, juda ham kuchli va 55 wattlik quvvatlagich qo'yishgan. Mana fikrimcha bu telefonlar faqat o'zini Xitoy bozoriga chiqarsa kerak. CV deb. Yana bilmadim, global versiyaga qanaqa qilib chiqarishadi, balkim ismini boshqacharoq qilishadimi. Ranglarga keladigan bo'lsak, 3 xil: kukumtir, rozovi va qora. Bularda o'ziga yarasha bir blestki bor, brilliantga o'xshaydigan bir napleniya deydimi? Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli ishlab chiqarilgan. Xullas, mana endi qizlarimiz uchun ham maxsus smartfonlar ishlab chiqaryapti. Faqat bitta narsadan sal qo'rqib qolyapman. Bizda yaqinda bir to'lqin bo'lib o'tgandi. Kamalaklar, LGBT, tushundingizmi? O'sha xavoranglilar uchun telefon ishlab chiqarmasa bo'ldi. Yoki xavoranglilar bu telefonni olib turib anoq qilsanmi? Xullas, tushundingiz. Ketdik. Xiaomi kompaniyasi kechagi prezentatsiyada Xiaomi Civi telefonidan tashqari Xiaomi Mi Watch Color 2 telefonini taqdim qildi.
U bu taqdimotda u NFC'ni poddeshka qilishini va suvga qarshi bemalol suvda ishlay olishini va 5 atmosfera bosimini ko'tara olishi va 117 xil turdagi treningovkalarni atslejot qilishini va tundagi uyqu va boshqa funksiyalari 200 dan ziyod aboylari borligi haqida aytib o'tishdi. Juda ham yaxshi smartfon, haqiqatan ham 150 dollarga arziydi mani fikrimcha. Va menga yoqqan tarafi bu kichkinagina jajji telefon, smartfon qurilmada 1.48 diagonalli AMOLED ekran. U ham bo'lsa 60 Hz'ni qo'llab-quvvatlaydi va undan tashqari Xiaomi kompaniyasi hali aytishdi, hali buni biz sinab ko'rganimiz yo'q. Bir quvvatlashda 12 kun bemalol ishlay olishini aytadi. Men o'zimga xarid qilgan bo'lardim. Agar ishlarimiz yurish ketib qolib, qo'limda siz Xiaomi kompaniyasini soatini ko'rsangiz, bilingki, Akmal deyish yurishgan va u o'ziga bu telefonni, bu smartfonni tushundingiz nima demoqchi bo'lganimni. Siz xarid qilardingizmi yoki yo'qmi? Pastda kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Siz bilan har doimgidek Turayev Akmaljon va Akmal o'z jamoasi edi. O'ylaymanki, bugungi dasturimiz sizga ma'qul keldi. Yoqqan bo'lsa, bitta like, bitta podpiska, bitta do'sting ingizga ulashib qo'ysangiz, biz sizdan juda ham minnatdor bo'lardik va Qashqadaryodan 10 000 tonnali rahmat jo'natardik. Keyingi dasturda uchrashguncha, xayr.